Assalomu alaykum hurmatli mehmonlar. Assalomu alaykum hurmatli tele tomoshabinlar. O'sha manzildanmiz, qish vaqt yana efirda. Juda ko'pchiligingizni talab istaklaringizni inobatga olgan holda yana bir bor qish vaqtimizga el suygan, el sog'ingan san'atkor juftlikni, san'atkorlarni juftlikni taklif etganmiz. Qo'shni Qirg'izistondan bizni taklifimizni rad etmay kelishgan aziz mehmonlarimizni ko'p kuttirmasdan huzuringizga chorlaymiz. Qirg'iziston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist Doromxonim Soyipova hamda hurmatli bastakor og'amiz Ma'murjon Shokirov. Marhamat. Doromxon, xush kelibsiz. Xush kelibsizlar. Ko'rganimizdan juda ham xursandmiz. Yaxshi keldinglarmi? Yo'llar yaxshimi? Xudoga shukr, juda ham yaxshi, juda tez, yaxshi o'tib keldik. Endi biz ko'rsatuvni tasvirga olayotgan kunlarimizda nihoyatda qor yog'ib, butun zamin oppoq qorga burkangan payt edi. Shuning uchun dovondan ochish muammo bo'lmadimi deb so'rayapman. Demak, shu alohida shu haydovchilarimizga ham rahmatki. Juda ham sekin, ehtiyotkorlik bilan xuddi bizni chinni kasallarda olib kelayotganda ehtiyot qilib olib chiqib kelishdi. Qasiz siz millatni ma'naviy boyligisizlarda sizlar. Sizlar dur gavhar, chinni kosa, chinni kosa. Albatta yaxshi o'xshatish bo'ldi. Qadrli do'stlar, sog'ingan ko'ngillar uchun darhol gul tutkin azizimni tomosha qilamiz. Ya'ni bizda video bor, retro sahifamiz, retro tasvirlarimiz bor. Tomosha qilamiz. Thank you.
keng makon, keng makon. Bu necha yil bo'ldi Norobo Navruzxon aka bu qo'shiqqa? 30 yildan ortdi yo. 30 yildan oshdi. Oshdi. Lekin har ko'rganda odam bari ko'ngil to'ladi iftixorga, bir samimiy dilbar navoda. O'zingizlar ham sog'inib ko'rasizlarmi? Ko'rganda qanaqa bo'ladi Norobo o'zingiz ko'rganingizda shu video ta'sirlarini? Hamma narsa nimadan o'tadi? Göz aldımdan ötədi, ha, hayaldan ötədi. Qanaqa yaratılgan, qay mahal yaratılgan. Benim üçün 30 ildən köp oldu. 30 ildən köp oldu. Köp oldu. Məsələn, bu müstəqillikdən aldın küyləngən. Anca aldın küyləngən. Anca. Bu 40 il oldu. Şunaqa oldu. Yəni, məli, illərdə sənə miyimiz? Barakası uçmasın. Gözəl nə var, ləkin yəngi xalı, endiginə yakunlangan ijodiy asarlar bo'lsa, qo'shiqni bugungi xush vaqtimizni yangi bir ijroingiz bilan, yangi qo'shiq bilan boshlasak demoqchi edim. Yangi qo'shiqlar yozyapsizmi? Biz yaqinda Facebook sahifalarida bir ajoyib she'r o'qib qo'ygandik. O'sha she'rni o'shanga kuy bosalab, yaxshi qo'shiq qilib turib, keyin uni muallifini izladik. Endi so'z muallifi, so'z muallifini izladik. Bu hozir bizda Saodat jurnalida bosh muharrir bo'lib ishlayotgan Munavvar xonim Usmonovaning she'rlari ekan. Hozir sizlarga e'tiboringizga mana shuni eshitirib ko'ramiz. Juda ham yaxshi. Munosib shoira, o'ylaymanki, munosib shoiraning ijodiga munosib yondashuv bo'lgan. Hozir tinglaymiz, demak, bizda premyera do'stlar. Xushvaqtli qadrdon navodan so'ng yangi ashullar bilan davom ettiramiz. Rasman boshlaymiz. Yaqinlarimsiz og'irdamda suyanganim
yüreği yakınlarımsız. Kadir egem uzun bir madar. Dualarım ayla icaba. Panahinde asret o abad. Her nefeste sağın yanımsız, alıstaki yakınlarımsız. Her nefeste sağın yanımsız, alıstaki yakınlarımsız. Alıstaki yakınlarımsız. Alkışlar siz için. Aferin. Cüde çıraylı koşul bopti. Münevvere Hanım, acayip şairler. Ulanı sözlerle küylengen koşullar cüde biri biriden çıraylı. Bu tesadüf alıp internet tarmağından topken siz bu sözü. Bu aynen o şey Covid avcı olgen payetlerde. Hamma üyde oturgen payetlerde. Yani bilesler ki Lorahan Kırgızistan'da kelini bugün bilen Özbekistanlı kızı. Özbekistanlık. Bigavatlı. Özbekistan kızı. Şuna kadar bugün deki özünün yurtunu, özünün atanalarını, özünün singillerini cüdeyem sağan gen payetiydi. O şu payeti huttu o şimdi aligi arz edigen bir şer izlediydi. İzlegendik, şu koşuk, şu şer topuldu. Karsak o şu Münevvere Osmanova'nın şeriyken. Ular gibi yazdık, şuna da sizin şiiriniz. Yaplaştınız mı, razı buldular mı? Yok, yaplaş olmadık, hafsız ki. Hazır müracaat kılışıyız bunu. Buna varıp razı buladılar, acayip icatlar. Bu stüdyodan çıkıp, Saadet Jurnali gibi ötülseyem. Hadi konuşalımız albette. Rahmet, Kuda olası. Şuna kapı oldu. Cüda Çıraylı, tebrikliyemiz. Birinci Mart'ta işte yaptığımız, biz de birinci Mart'ta premiere. Uşa pandemiye payetleri yazılgenekken. Lekin bor gapda olisdagi yaqinlarimiz ko'p-ku hammamiz ham. Masalan, doim izlashadi odamlar, doim so'rashadi, kelganingiz uchun minnatdormiz. Olis yo'lda sizlar biz uchun olisdagi yaqinlarimizsiz. Omon bo'linglar. Omon bo'linglar. Keng makon, keng makon. Asosan sizni bastalagan qo'shiqlaringiz Loropan kuylaydilar asosan. Boshqa bastakorlar bilan hamkorlik qilish niyat bo'lganmi, bir harakat shunaqa bo'lganmi? Ha bo'lgan. Boshida rahmatli G'anjon aka Toshmatov bir qo'shiq yozib berganlar, u qo'shiqni aytgandilar Loropan. Endi uncha uzoq aytilmagan. Undan keyin Shavkat aka Mirziyoyev bir qo'shiq yozib berganlar, u qo'shiqni ancha aytganmiz, keyin xuddi o'sha qo'shiqqa o'xshatib turib men bir narsa qilib berganman. Keyin bu qo'shiqni ayta boshlaganda qisqasi. Ommalashib ketgan nimagadir. Shu oilaviy tuyg'ularda mushtaraklik, orzu havaslar va hokazo yashash turmush tarzi bir bo'lgandan keyin shu hamkorlikda shu omadli bo'larmi-ki ijodiy hamkorlik deymanda. Bilasiz nima demoqchilar yoki siz qanaqa aytish kerakligini. Shu omadli bo'lgan masalan o'sha hamma qo'shiqlar omadli o'sha. Ko'p ashulachilar bastakor istaydi, yozdiradi. A meniki hammasi oldimda. Siz ham, musiqa. Siz ham. Qo'shiqlaringiz orasida yana bir chiroylisi bor, hamma biladi buni. Dilorom kel, dilorom. O'sha qo'shiqni iltimos qilmoqchi edim kuylab berishingizni. Keyin yana suhbatni davom ettiramiz. Qadrli do'stlar, xushvaqt ko'rsatuvimiz aziz mehmonlari yana bir bor eslatamiz. El suygan san'atkorlar, el suygan juftlik Ma'murjon akam hamda Dilorom opa sayyoblar. Xush kelibsizlar. Marhamat.
bahtiyor ana. Bir gazal khan khushbakht qizim man, peshonamni silading ilim. Qalbga kulgan tong yulduzing man, ehtiromdan ta'zimda qo'lim. Dil olorom qizing dilorom, toleydan kuylar tarona. Tunlar bedor, kunlar beorom, tingla vatan baxtiyorona. Alkışlar sizin için Lorapa. Salamat bulayım. Şimdi şurayla devam. Benimce Normurat Narzullayev, Allah rahmet kıyken bulsun. Mahsus siz için yazgeller ha bunu. Uz izge maslab. Uz vakti de barbar aydılgen yaş söz. Uz vakti de bildirilgen minnet darçilik güzel de. Uzları işitken mi bu koşu doğru mu kubu bara? Çakırıp cüdeyim kursan bu genler. Minnet darçilik bildirilgenler. Cüde zor koşu baktı yigitler. O şapette gitmek için tam mı koşulu amatlı bu yani? Kendi silahını amatıyla ki teliğin yani hem kısas kettim. Mesela lütfü yapar özü bu ayda, doğru mu? Cüdeyim. Elge tanıl işimizde. O şey Allah rahmet ki kıyır, rahmet ki ünlü sulardı. Sanat ki özü bu ayıflardı. Lütfü yapar özü bu ayıvalardı. Tamil apalardı. Tamila Qosimovalardi va juda ko'pchilik Larisa opalardi, o'shalarni juda ham Larisa Inaziyams va endi bunday fidoi. O'shunaqa edi, juda ham ajoyib rejissyorlar, ajoyib muharrirlar edi-da ularchi. Xuddi bizni o'zini bolasidek ko'rishardi har bittasi. Bir hafta joyda noto'g'ri qilsak to'xta bola. Mana qilib deb turib tushuntirib haligi u paytda lentaga yozilardi-yu. Lenta sar bo'lganiga ham qarashmasdi-da. Şunlardaki çırali çıksın, zor çıksın. Larisa Inaziyemsov uzları Rus milletine mansup ayol bosaların milli sanatımızı fidayesiydiler. Uşuna kıyıdırlar. Karay bu kançalar katlı iş bu gene gene. Uzbek dili de güzel bir kelam bile yaplaşar. Çırali. Demek var Tilidyan'ı sizlerin hayatınızı oranı kattı. Güdeyem kattı bizim hayatımızda. Kızlar davrası mıydı? Kızlar davrası, kuşlarda kız kalbi. Merhaba talentlerde. Siz çıkma gelsin merhaba talentlerde. Merhaba talentlerde Allah'a da çıkılgen o.
yerde biz telekorsatuvlarda aralashmaganmiz. Küylen yosh xonandalarda. Ha, küylen yosh xonandalarda. To'g'ri. Marhabat talantlar bilan küylen yosh xonandalarim o'xshash qanaqa. Ha, ha. Endi va o'zi aslida boya olisdagi yaqinlarim dedingiz va biz kichkinagina bir ma'lumot tariqasida ta'kidlab o'tdik Loroman begobotlik ekanliklari haqida. Siz o'shliksiz. Hozir endi o'shda yashaysizlar. Institutda hozirgi o'sha san'at va madaniyat institutida tanishgansizlar, to'g'rimi? Nilufar ansambli. Nilufar ansambli. O'sha haqida ham ozgina gaplashaylik. Marhamat. Talashmanglar, talashmanglar. Yaxshi. Biz o'qishga borganimizda o'sha yerda bir ansambl bo'lar edi. U ansambl faqatgina o'sha bir tadbir bo'lib qolsa to'planishda darrov chalishardi, aytishardi, o'tib ketadigan narsa edi. Keyin biz ko'p fidoi yigitlar bilan birga qo'shilib turib, ko'pchilik o'tib ketdi, Alloh rahmat qilsin ularni. Bir Nilufarni boshqa qayta tikladik-da, qayta tikladik, unda Loronxon va boshqalar bo'lishdi. Yana bizni baxtimizga qarangki, bu yerda Abdujalil aka rahmatli san'at g'unchalari ko'rsatuvini olib borardilar. O'shilar bizni televideniyaga ta'kid qildilar. Muzikachi sifatida, sozandalar sifatida. Abdujalil aka muharrir edilar. Oqsarg'idan kelgan, yaxshi odam. Zo'r odam edi. Hozir nafaqada bo'lsalar kerak. O'shunaqa. Endi bizni o'sha yerga sozanda sifatida chaqirdilar. O'sha bo'yi biz sozanda bo'lib shalib qatnasha boshladik va o'zimiz bilan billa o'qiyotgan talabalarni sekin-sekin torta boshladik. O'shlar ichida Loronxon ham bordi. Loronxon qolib ketdi biz bilan birga. Ya'ni sizlar bilan qoldilar ansamblda. Ko'pchilik keyin undan keyin o'sha bo'yi aytilgan qizlar davrasi ko'rsatuvlarida bizni sozandalarimiz qizlar davrasiga chaqiradigan bo'ldi. Va o'sha paytda eng mashhur bo'lgan bog'chalarda qo'shig'imiz duet o'shanda paydo bo'ldi. U yerda Surat aka Rasulov, Surat Rasulov, rahmat qilsin. Muqimiy teatrining aktyori, Alloh rahmat qilsin, bir qo'shiq olib keldilar-da, mana shuni duet qilsak bo'lardi dedilar. Lutfiya opa darrov chaqirib, "Mamir, qil" dedilar. Bo'pti deb biz sozandalar bilan uni boshqacharoq qilib interpretatsiya qildik-da, Dulonaxon bilan Shurat akani ikkalasiga aytdirdik. Shu yozuvlar qolmagan ekan. Shurat akani videolari ham yo'q ekan. O'shunaqa ekan. Biz ayollar adib opamizni sahna nutqidan o'qitganlar, keyin ko'p izladik, ko'p so'radik, topolmadik. Afsuski o'sha bog'chalarda qizil gullar terganda men dedim sen. Biz yoddan bilardik. Keyin qarang, qiziqda Tinimi degan spektakl bo'lardi. Toshkentning Nozanin malikasi, Muqimiy davlat musiqali teatrida. Demak, bu teatrda ishlangan ariyamidi yo bu sizlarda? Teatrda, yo'q. Teatrda Hijron musiqali dramasi bo'lgan, Muqimiy teatrida. O'sha teatr, o'sha dramada aytilgan qo'shiq bu. Keyin ham Tinimi. Ha, keyin shuning uchun Shuhrat aka bizga olib kelgandilar, o'zlariga yoqib qolgani uchun. Bu zo'r bo'ladi deb. Juda go'zal namoyish, juda go'zal qo'shiq edi. Juda ajoyib. O'sha qo'shiqda aytganimizdan keyin biz qopda xato qilganmiz. Nima deyishardi? Yotoqxonada turardik unda. Har kuni xat kelardi-da, har kuni xatinglarni olinglar, xatinglarni olinglar. Qop bo'lib ketgan o'sha. Mehr muhabbatlar bildirdi. Odamlar sodda samimiy edi. Odamlar ko'ngil bilan qo'shiq tinglardi-da. Hozir juda ham samimiy. Qarang, oddiy, chiroyli, masalan, aytilgan samimiylik bor asarlarni sevib qolardi. Hozir juda asarlar ham murakkabda, tinglovchilar ham murakkab, keyin yurak emas, quloq bilan faqatda. Shu quloqda qolib ketyapti-da. Asar chuqurroq ko'ngilda bo'lish kerak deyman-da. Juda ham yaxshi. Demak, shu asosda Nilufar ansamblida hamkorlik qilib, keyin turmush qurgansizlar. Endi men uchun qiziq, u paytlari qizlarini uzoqqa berish juda muammo bo'lgan. Ota-onangiz qarshilik qilmagan Loron opa o'shga, o'sh Qirg'iziston baribir. U paytda boshida Andijonda ishladik. Andijonda filarmoniyada ishladik. Filarmoniyada ishlaganimizdan keyin filarmoniyalar tugatildi. Tugatilgandan keyin bizniki o'shga o'tib ketdik-da. Demak, uydagilar qarshi bo'lishmagan. Endi bo'pti, yaxshi ko'rishibdi. Ha, muhabbat bo'lgan. Mayli deb haligi katta onamiz bilan katta otamiz bo'lardilar.
Şular ruhsat bergenler. Bizde katta da değil şehirde, Müslümanlar. Bir gün ya, hullas razı, ulanın razılığı, silahını bakli buluşuyorlarını kefaleti bu gende. Çünkü otanların razılığı muhum. Şimdi şu mazmunda ona digen koşakam külegeniz bir çırağıyla. Hazır mavrıdı kip kaldı. Yıldızlar nur saçken bu nurli keçe Gözümde yaş bilen ay getirmildim Taftingden nur kütüb yüreğim parça Ona can min seni cüde sağındım Taftingden nur kütüb yüreğim parça Ona can min seni cüde sağındım Kara kuşna bola yürüptü oynan Olasın hopken de biraz öksündü Mayus bir çırali samimi soddadillik bilan aytilgan qo'shiq onalari sog'inmay bo'lmaydi da. Har doim sog'inganingizda kela olganmisiz uyga onangiz? Yo'q. Armonlar bo'ladi, ona bilan bog'liq armon hech tugamaydi. Uzoqda yashash qiyin-da, musofirchilik juda ham qiyin. Qiyin musofirchilik. Vaqtida yetib bormasa, shunaqa mavzudagi qo'shiqlar shuning uchun odamlarga yaqin. Chunki hammada bir xil kechadi-da, ona bilan bog'liq xotiralar, sog'inch, armonlar. Mana endi o'zingiz onasiz, farzandlar siz yo'lingizdan borishmadi? Borishmadi. Uyi xohlamadinglar, Ma'murjon aka, sizlar ko'p. Masalan, men xohlamadim, o'g'lim qo'shiq aytadi, yaxshi aytadi, lekin men umuman xohlamadim. Qarshilik qildim, gapimga kirdi hisobi.
hazır buna. Bizim oğlanlarımız şahıs olup haligi özünü özlüğünü tanıyatken paytta ben televizyonda işlerdim. Ular meni orqamdan ketishdi de bittasi ikkalasi ham juda yaxshi operator va juda yaxshi o'sha respublikada hali oldingi operator va montajyorlardan bittasi. Ha, hozir tasvirchi ular. Televizion. Barib ijodda ekanda bu yaxshi. Qarang, siz o'sha paytlari mustaqillikdan avval Andijonda ishlagansiz. Nuriddin Hamroqulov aziz ustozimiz bilan hamkorlik qilgan. Siz bastalagan qo'shiqlarni ham kuylagandir unda ekan. Albatta, albatta. U yillar esdan chiqmaydigan yillar. Nurdan aka bizlarni o'sha Nargiz degan ansamblga taklif qilishdi. O'sha ansambl biz o'zbek qo'shiqchiligida birinchi marotaba hammadan oldin xalq musiqa asboblariga gitara va sintezatorni qo'shib turib yangi sostav, yangi tarkib qildik va o'sha yangi tarkibda yangi qo'shiqlar qildik. O'sha qo'shiqlardan bittasi Beparvoda kela sanam degan bir qo'shiqni qilgandik. Bilasiz, oldin Kamoliddin aka rahmatlik Beparvoda kela sanam deb bilar sanam deb aytardilar. Biz sal boshqacharoq qildik. Beparvoda kela sanam deb qildik. Ha, bu qo'shig'imiz biz baxtimizga butun o'zbekcha kuylaydigan ashulachilarning orasida hammasining orasida tarqadi va deyarli hammasi to'ylarda bittadan aytib chiqishdi mana shu qo'shiqni. Shu bo'ldi. Yana bittasi, yana birgalikdagi ijodlarimizdan yana biri Tashnaqislar degan qo'shig'imiz. O'sha bu bir qiziq joyi borki, Tashnaqislarni qilib o'shunda ham birinchi marotaba ayollarni vokalizini hali qo'shiqqa qo'shgan deganlar Tashnaqislar ichrapinhon kezganimda tan bog' aro siz bitta ovoz bergan shu qo'shiqni eslaymiz hozir Mamun aka birgalikda bizni retro sandig'imiz juda boyda mahalla telekanali hozir suhbatni davom ettirishdan oldin so'zimiz yanada go'zal bo'lsin uchun so'zi isboti bilan go'zalda marhamat bedazir san'atkorimiz o'zbekiston xalq artisti Nuriddin Hamroqulov ijrosida Tashnaqislardan bahramand bo'lamiz marhamat Tashnaqislar ichra tanho kezganimda bog' aro duch keldi-yu olib keding halovatim dilrabo Navo bilan salom yollay olib uchishuk sabo havolansin dillar aro samolarda bu sada nozik xulqu nazokatda Husni cemalim minin Bundan keyin İkrom Janaka Boronov bilan ko'p birga ishladik. Yaxshi qo'shiqlarimni aytdi İkrom Janaka Gulchot Otaboyevaga qo'shiqlar qilib berdim. Va eng asosiysi eshitgan bo'lsanglar kerak Oy jonim yaxshilar deb Husniddin Xoliqov rahmatli aytgan qo'shiq bor. O'sha qo'shiqni Husniddin 13 yoshida aytgan. 13 yoshida Qurbonoy opa Ubaydullayeva onalari kelib bizdan iltimos qilishdi. Shu bir qo'shiq. Ona jonim yaxshilar. Hozir biz eslaymanda biz bolaligimizdagi qo'shiq. Boshi so'zi
Parlak kıyaş yüzleri, çınakı yıldız gözleri, balda işin sözleri, ay canım yakşiler. Karay bu kadırdan koşuk siz yazgınız. Ben duymazdım karay oldu. Cüda kızı malumat bol. Bereket yapayım. Aha, tamam. Biz bunu mektepte aytardık. Mesela aynen ben külüme gelmezsin dostlarım. Ay canım yakşiler. Lekin cüda kızı malumat bol. Ay canım yakşiler. Siz, siz hem külüme gelmezse bunu ki. Lara ben siz külüme gelmediniz ki. Çünkü lekin tokla alasını saklan derdim. Mamurcan hakem icadılar. Ha bu koşuk özü aslı beni hakem hazır Kırgızistan'da hizmet görsetken sanat erbabı Zakircan Şakirov'un koşukları. Muhammedcan Karmon da? Yok Zakircan hakem. Ondan kattası. Onlardan kattası. Onlardan en katta hakem Zakircan Şakirov'un köyleri. Bu evvel olarak opam Manzurhan opam ki örgatıp televizyonda op gelişken de Ahmadjon aka Yunus Ibrohimovni yo buning guldasta bo'lib qoldi, bo'lmaydi deb qaytargan ekan. O'g'li olasini. Ha. Endi bu 3-4 yil avval. Endi 3-4 yildan keyin o'sha qo'shiqlarni davri kelibdi shekilli-da. Biz aytdik, Dilorohon aytdi, shu bitta doyoq Xudoga shukr tarqalib ketdi. Hozir gap nima deganligini yana chuqurroq his qilishlari uchun teletomoshabinlarimiz biz o'sha avvalgi xushvaqtni endi ekranga chiqqan paytlardagi bo'lgan uchrashuvimiz va o'sha uchrashuvda yangragan Tog' lolasin zavq bilan terdim qo'shig'ini namoyish etamiz. Tinglaymiz do'stlar, marhamat. Tog' lolasin zavq bilan kirdim. Sochlarimni o'ynadi shamol. Bilan kirdim qo'shlarimni o'ynadi shamol yonma-yon yurdim qo'lim berib so'rdim qolaqvol quyosh bilan yonma-yon yurdim qo'lim berib so'rdim qolaqvol doka rumolim etaklarda yam yashil bahor keng makon Es salomat bo'ling Mamjon aka. Bir ser mahsul ijod qilgansizlar, baribir yosh bo'lsanglar ham, bir-biringizga munosib, chiroyli bo'lsa, qadrli do'stlar, biz Qirg'izistonlik mehmonlarimiz bugun ishtirok etyapti. Qirg'iziston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist Lorom xonim Soyipova hamda turmush o'rtoqlari iste'dodli bastakor Mamurjon Shokirov. Yana bir bor xush kelibsiz. Bu olqishlar sizlar uchun. Salomat bo'linglar. Davom etamiz. Endi bugun ijodiy hayot teatrda Zahiriddin Muhammad Bobur nomidagi teatrda 100 yoshdan oshdi teatr. Hayot qanday ijod yaxshi? Ha, hayot yaxshi, ijod juda ham yaxshi ketyapti. Bizda bilasizlar, hozir O'zbekiston Respublikasi bizni teatrimizni qayta ta'mirlab beryapti. Bu qayta ta'mirlash degani yangi qurishdan ham qiyinroq va go'zalroq va murakkabroq narsa bo'lar ekanda. Mana bir yildan oshib qoldi, qayta ta'mirlanyapti. Aytishyaptiki, O'shdagi eng zo'r binolardan bittasi bo'ladi, deyapti. Eng go'zal muhtasham bino shu bo'ladi, deyishyapti. Proyektlaridan, loyihalaridan ko'rdik, juda ham go'zal, juda ham chiroyli. Endi bizni jamoamiz bo'lsa, yonimizdagi Qirg'iz filarmoniyasini zalida o'sha yerda o'zimizni ijodimizni davom ettiryapmiz. Mana shu bahonada shu filarmoniyani rahbariyatiga o'zimizni minnatdorchiligimizni bildirib ketgim keladi. Juda ko'p gastrollarga chiqyapmiz.
Andijonda bo'pslar yaqinda. Andijon yaqinda Andijonda bo'ldik. Andijonda Jalol Quduq tumanida bo'ldik. Samarbonu degan musiqali drama sahnalashtirib, o'shini qo'yib, o'shini odamlarga ko'rsatdik. Juda yaxshi, munosib. Biz o'shdagi mazkur o'zbeklar o'zbek tilida namoyish beradigan teatr haqida ko'p gaplashamiz ko'rsatuvlarimizda. Yorqinoy Xatanova O'zbekiston xalq artisti keluvdilar, ular ham faoliyatni ertadan boshlaganlar, esladilar. Keyin bugun teatrda faoliyat yuritayotgan aziz ustoz Rasuljon aka O'raymjonov keldilar xushvaqtga. Juda ko'pchilik minnatdorchilik fikrlarini izhor etishdi shu ko'rsatuv uchun ham o'ylaymizki, sizlardan sizlar bilan bo'ladigan bugungi uchrashuv uchun ham biz ko'p yaxshi so'zlar eshitamiz degan umiddamiz. Ko'pchilik sog'ingan, sog'ingan ko'ngillarga malham bo'ladigan yana bir qo'shiq iltimos qilmoqchiman. Laroqa, marhamat, bir chiroyli qo'shiq tinglaymiz. Salomat bo'ling, chiroyli navo. Erkin Vohidov so'zi. Masha shoirimizni hikmatlari ko'p-ku, mana do'st bilan obod uying, gar bo'lsa u vayrona ham. Do'st qadam qo'ymasa ekan, vayronadir koshonadan deb. Mana do'stlarimiz kelgan shu studiyamiz koshonalashib, mahobatlashib ketdi do'stlar. Olqishlaringiz aziz san'atkorlarimizga. Xush kelibsiz yana bir bor. Xush kelibsizlar. Maropa, Marjon aka, sog' bo'linglar. Har doim qo'sha qarib baxtli oila bo'lib yuringlar. Davom etamiz xushvaqtda. Shu ko'rsatuvlardan birida
Hurmatli san'atkorimiz Sanoborxonim Rahmonova, biz armon qilaman. Mana Matluba Dadaboyevalar o'rtog'im edi, zo'r bo'lib unvonlar olib, zo'r bo'lib ketishdi. Yoki falonchi nom manam sanab, men qop ketdim-da, uyda o'tirib qoldim deb mana. Lekin mana masalan siz eng zo'r paytda o'shga ketgansizlar. Keyin zamon o'zgardi. Albatta bilamiz, siz o'shda juda mashhursiz, unvonlaringiz bor. Mana teatrda doim so'raladigan kerakli san'atkorsizlar. Ammo shu O'zbekistonda ijodiy maydoni katta bo'lgan shu bir armon bo'ladimi, shu yerda qolmagan ekanman deb bir ish qanaqa bir. Siz ayting, keyin men degan. Armonimiz bor. Endi bizni haligi qaynam rahmatlik, qaynatam rahmatlik. Bor uchun ular endi biz qarib qoldik. U yerga borib qachon qadr topamiz? Endi biz borganimizda ular katta odamlar edi-da. Keyin shularni rayiga qarab qop ketdik. Mayli shularni duosini olaylik. Qayerda bo'lsak ham deb ularga qarshi chiqa olmadik. Gulorumxonda rostdan ham haligi sevgi rostdan ham sevgi rostakam muhabbatni rostakam timsoli desak bo'lardi meni nazdimda. Sababiki rostdan ham agarda bu yerda O'zbekistonda qolganda, Toshkentda bo'lganda mendan kechib qo'yib bo'lsa hamda qolganda albatta boshqa do'stlari, boshqa dugonalari kabi o'shlarda hammasini bitta odammi, bitta o'rtacha odammi muhabbatiga almashtirib qo'yib. O'rtacha emas, aka, siz aziz insonsiz. Shu muhabbat timsoli degim keladi. Salomat bo'ling. Juda yaxshi, juda munosib. Albatta shunaqa bir bo'ladi-da odamda, to'g'rimi? Masalan, yo'qotilgan yillar va hokazo. Lekin hammasini aslida yana bir marta takrorlanaman. Qirg'izistonda nihoyatda so'raladigan, nihoyatda kerakli san'atkorsiz. Ammo ijodiy maydon O'zbekiston davlat sifatida katta bo'lganligi uchun bizda mukammalroq, bizda kattaroq demoqchiman. Albatta lekin mana shu kelganingizni o'zi ham shu xalq sizni yaxshi ko'rishidan dalolatda. Doim so'rashadi. Mahalla telekanali bo'ladimi, xususiy telekanallarmi, ko'chalar tadbirlarida ham doim o'sha Gul Tutkin azizim yoki o'sha Dil Alarom, mashhur hokaz hamma qo'shiqlaringiz bilishadi, jo'r bo'lib kuylashadi. Shuning uchun boringizga shukr, meni bu so'zlarimni tomoshabinlar ham mana qarsaklar bilan isbotlab qo'ydi. Rahmat, rahmat. O'zbekiston telekanallarini ko'rasizlar. Ko'ramiz. Sizlarning qo'shiqlaringiz retroda ko'p berishadi, ko'rasiz. Ko'ramiz, ko'ramiz. Ko'ramiz. Ayniqsa mahalla telekanallarida juda ham ko'p beriladi. Barhayot navolarda, tongi navolar konsert, tong dasturlarida ko'p beriladi. Bularga o'zimizni minnatdorchiligimizni bildiramiz. Juda ko'p Facebookda men yozdim. Yozdimmi kimga? Kimga aytishdi? Menga aytib qo'ying, o'zim aytib qo'y. O'zingiz yetkazib qo'yasiz. Mahalla telekanali ijodiy jamoasi rahbariyatiga, ma'muriyatiga, demak, qirg'izistonlik qadrdon do'stlarimiz nomidan alangali salom va minnatdorchilik. Salomat bo'ling. Juda ham yaxshi yigitlar ishlashadi bugun mahalla telekanalida. Hamiyatli, shu millatga sodiq, milliyligini yaxshi ko'radigan yigitlar ishlashyapti-da bugun. Shuning uchun shu kabi loyihalar bor bugun bu kanalda va retro. Uzoqda bo'lsak ham esdan chiqarmasdan bizni eslab turgan mana shu jonkuyarlarga rahmat aytamiz. Salomat bo'linglar. Endi mana sizning qo'shiqlaringizni O'zbekistonda ko'p kuylashadi, eshitdingizmi? Yoshlar, qizlarimiz kuylashyapti. Gul tutgin azizim deb yoqayaptimi sizga? Qizg'anmaysizmi? Gul Asalni aytganini eshitdim. Juda ham xursand bo'ldim. Nimaga? Nima qizg'anmayman. Qo'shiq yashash kerak-da. Qo'shiq yashash kerak. Mendan keyin ham yashash kerak. Albatta. Shuning uchun men xursand bo'ldim u qizdan. Mamurjonaga bir yaxshi asar yaratilgandan keyin u xalqni meros bo'lib qoladi-da. Menikidan deb bo'lmaydi-da. O'zidan kelgan bo'ladi-ku, o'ziniki. Keng makon. Keng makon. Qadrli do'stlar, hurmatli teletomoshabinlar. Ko'rsatuv juda yaxshi davom ettirardik, ammo mahalla telekanalida xushvaqtni o'zini fursatlari bor, o'lchoqlik. Fursatimiz nihoyasiga yetyapti. Shu olis zamindan, ya'ni Qirg'izistondan bizni ko'rsatuvimizga kelganingizlar uchun ataylab katta rahmat deyman. Sog' bo'linglar. Minnatdor. Hech qachon charchamanglar. Rahmat sizga ham rahmat. Esdan chiqarmay chaqirganingiz uchun. Rahmat. Endi yana bir qo'shiq bilan yakunlaymiz, xayrlashdan oldin. Marhamat,
Bir chiroyli navo bilan qadrli do'stlar yana bir bor esingizga solamiz. Bugungi dasturimiz mehmonlari ajoyib ijodiy juftlik, oila, iste'dodli katta san'atkorlar, katta bastakor akamiz, hurmatli Mamurjon akam Shokirov hamda el suygan san'atkor, ajoyib xonanda o'zimizni opamiz, haqiqiy o'zbekistonlik Qirg'izistonda xizmat ko'rsatgan artist Lora xonim soyibi ishtirok etdilar. Salomat bo'linglar. Rahmat, Lora. Rahmat.